Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mini traktor qidirib yurgan kalamiz uchun mana yangicha 4x4 mini traktorimizni olib kelib qo'yganmiz. Hozir to'liq obzorini, narxlarini aytib ketamiz. Manzilimizni tanishtirsak, manzilimiz Namanganda. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib bog'lanib kelishlaring mumkin. Dostavkalar bor, kelishilgan holda unikda bo'layotgan dostavkalarni qilib beramiz. Unda biz bu traktorimizni tanishtirishni boshlaymiz. Bu traktorlarimiz motorlari 1.92 poshin benzinlik 17 ot kuchiga ega. Benzin rasxodlari soatiga 1 litr, 1 litr brez, nagruzkaga qarab benzin rasxod qiladi. Sifatlar o'ta a'lo darajada, Fuchai firmaniki mana ko'rishlar mumkin. Bu traktorlarimiz 4x4 mini traktor, 4 tala baloni ham tortadi. Orqaga alohida skorus, oldinga alohida skorus. Oldindan olib kelib sotganmiz, hozir do'konimizda tugadi, mana yangi yetib keldi. Burilishlari belidan buriladi mana. Burilishlari aytib o'tganmiz belidan, mana rollari ham ancha yengil, sifatlari o'ta a'lo darajada. Karofkalari mana katta 1.92 ni karofkasidan ahamiyat berasizlar, orqaga alohida, oldiga alohida karofka qo'yilgan holatda bo'ladi. Orqada mana qishloq xo'jaligi vumlarigacha chiqarib qo'yilgan, bunga dori apparat yoki boshqa qurilmalar o'rnatsalaring bo'laveradi. Kampaligida bir korpusli puligi orqa balonga qo'yish uchun temir baloni va albatta frezalari kampalik qo'shib beriladi. Mana frezalari ham original, toshli joylarga ham bemalol ishlatishlaring mumkin. Ancha mahkam qilib ishlangan. Oldida dugalari bor mana. Bu traktorimizni devorga yoki daraxtga uradigan bo'lsalar ham motorga shikast yetmaydi. Skoruslari oldiga aytib o'tganmiz, alohida 1-2 skoruslari bor. Undan tashqari zadni skoruslari orqaga ham xuddi shunaqa 1-2 oldinga, keyin bir zadni skoruslari bor. Sidinalari yumshoq, ligirovka bo'ladi. Bu traktorimiz ham kalitga ham ruchniy zavod bo'ladi. Mana poворотlarigacha, faralarigacha qo'yib qo'yilgan holatda mana kesalarni yurg'izib tekshirib qo'llaringa topshiramiz. Voздух filtrlari mana Abtonni original voздух filtrdan. Balonlari ligirovka bo'ladi mana. Oldi balonlari 408lik, orqa balonlari 612lik mana ko'rishlaring mumkin. Benzin rasxodlari soatiga 1 litr, nagruzka texnotga qarab o'zgarishi mumkin. Undan tashqari kattaroq traktor so'rab yurgan kalamiz, mana 11-20, 11-30 modeldagi mini traktorlarimizdan ham bor mana. Kimga nechta kerak bo'lsa, optim olib sotadigan kala bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, sizlarga ham yengilroq qilib kelishtirib qilib beramiz. Bu traktorimizni narxi 28 million 600 000 so'm. Shu videoni ko'rib like bosib kelgan klientlarimizga albatta chegirmalarni qilib beramiz. Yanada to'liq ma'lumotni telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, telefon qilib so'rab olishlaring mumkin. Aytib o'tganimizdek, kampaligida frezasi, bir korpusli mana orqaga puligi, keyin mana temir balonlari kampalik holatda bo'ladi. Narxi 28 million 600 000 so'm. Manzilimiz Namangan shahrida, Dvoresda, Lolani yo'lida. Tushunmaganlarga telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, telefon qilsalar albatta lakasalarni tashlab beramiz.